saylovlarda g'alaba qozonib, Eron Islom Respublikasining prezidentiga aylandi. Tasavvur qilavering, Eron aholisining deyarli 40% aynan turkiylar bo'lib chiqadi. Sosoniylar ham albatta juda ham katta imperiya bo'lgan, ularning ta'siri ham Ahamoniylarnikidan qolishmaydi. Iron hududlarini katta qismini g'aznaviylar sulolasi boshqaradi. Lekin baribir Chingiziylar juda ham kuchlilik qildi. Hatto Hindistonga qo'shin tortib Boburiylarni ham yengadi. Ana shu Pahlaviylar sulolasi ham taxtdan ag'darib tashlanadi. Assalomu alaykum. Mana oxirgi siyosiy voqealarni kuzatib borayotganlar hammasi ko'rdi. Eron Islom Respublikasi prezident saylovlarida kelib chiqishi turkiy ozarbayjonlardan bo'lgan Masud Pazeshkiyon saylovlarda g'alaba qozonib, Eron Islom Respublikasining prezidentiga aylandi. Bu bilan biz endi forslarga yoki boshqa bir millatlarga hech qanaqangi bir xusumatimiz yoki ularga bir g'arazimiz yo'q, lekin tarix bu tarix. Go'yoki Eronga turkiylar rahbarligi qaytganday, ya'ni Eronni juda ko'p, juda uzoq davrlar, asrlar mobaynida turkiylar boshqarib kelganligi rost va Masud Pazeshkiyonning prezident bo'lishi go'yoki turkiylarning boshqaruvi yana Eronga qaytganday. Endi bu albatta mubolag'a, chunki Eronni Oyatulloh Xumoyniy boshqaradi, lekin aslida u kishini ham asli kelib chiqishi o'sha ozarbayjonlarga taqaladi degan gaplar bor. Endi albatta bu mubolag'a, lekin shunday bo'lishiga qaramasdan biz nima demoqchimiz? Ya'ni Eronda mana shunisi aniqki, demak, Eron bu 100% forslarning mamlakati emas. Eronda agar 80 million aholi bo'ladigan bo'lsa, shundan eng kamida 20 yoki 25 million atrofida xalqi aniq turkiylardir. Hatto ba'zi bir ma'lumotlarga qaralsa, 30 milliondan oshiq turkiylar Eronda yashaydi deyiladi. Agar mana shunda rostdan ham shunday bo'lib chiqadigan bo'lsa, bu tasavvur qilavering, Eron aholisining deyarli 40% aynan turkiylar bo'lib chiqadi. Eronning tarixi nihoyatda ulug'. Hammaga ma'lum, Eron buyuk tarixga, buyuk madaniyatga va tamaddunga ega mamlakat. Eron va forslar bemalol faxrlansa bo'ladi. Rostdan ham Eron nihoyatda qudratli tarixga, madaniyatga, umuman barcha jabhalarda Eronning nomi, ya'ni forslarning nomi dunyoga donga ketgan. Dunyo tarixida ham Eron juda katta rol o'ynagan, o'zining juda katta ta'sirlarini ko'rsatgan. Qadimgi tarixdan oladigan bo'lsak, o'sha mashhur greklar, yunonlar ham Eron bilan to'qnashib kelgan, forslar bilan, hatto o'sha mashhur Esxilning forslar fojiasini o'qishni o'zi kifoya. Eronni dastlab Ahamoniylar, to'g'ri, endi undan oldingi tarixi ham bor Eronni. Lekin mana shu forslar boshqargan tarix Ahamoniylardan boshlanadi. Bilasizlar, o'sha Ahamoniylar dunyodagi birinchi ilk mega saltanatni, ya'ni mega imperiyani tuzgan, juda ham bir buyuk imperiya bo'lgan Ahamoniylar imperiyasi. O'sha imperiyani viloyatlarga bo'lib boshqarishni, ya'ni satrapliklarga bo'lib boshqarishni ham aynan mana shu Ahamoniylar kashf qilgan edilar. Bilasizlar, ular biz bilan, O'rta Osiyo xalqlari bilan, turkiy xalqlar bilan ham juda ko'p to'qnashganlar. Hatto bizni o'sha biz ham ular bilan integratsiya qilganmiz. Masalan, o'sha yunonlar bilan urushlarda ham aynan Eron qo'shinlarida bizning ajdodlarimiz ham bo'lgan, saklar, massagetlar va hokazo va hokazo. Endi to'g'ri, fors tilida yoki tojik tilida gaplashadiganlar ko'pincha biz bilan bahslashadi va bu ularning albatta huquqi. Ammo o'sha massaget, sak va boshqa skif qabilalari qaysi tilda gapirgan degan turli xil bahslar bor. Yo'q, albatta ularning
qonida o'sha bizning qonimiz, ulardan ham kelgan qonimiz bor albatta, chunki ular ham bizning ajdodlarimiz o'zi aslida. Chunki biz assimilyatsiya qilganmiz. O'zbek va tojik xalqlari bu deyarli bitta xalq, chunki biz Qudaanda xalqimiz, hamma narsamiz bitta, dinimiz ham, faqat tilimizda biroz o'sha farqlar bor. Bu endi o'sha boyagi asrlar davomida forslar bilan doimo turkiylar o'rtasidagi o'sha turli xil integratsiyalar yoki to'qnashuvlar ta'siri albatta. Undan keyin o'sha Parfiya degan buyuk bir mamlakat bo'lgan, aynan Eronning katta qismi mana shu Parfiya hududlariga to'g'ri kelgan. Bu ham mega bir imperiya bo'lgan. Hatto o'sha dunyoga mashhur Rim imperiyasini sharqqa yurishini to'xtatgan ham aynan Parfiya bo'ladi. Va Parfiyaning katta qismi albatta Eron hududlariga to'g'ri keladi. Undan keyin Sosoniylar. Sosoniylar endi bular ham o'sha forslar hisoblanadi, lekin Sosoniylar ham albatta juda ham katta imperiya bo'lgan. Ularning ta'siri ham Ahamoniylarnikidan qolishmaydi. Va keyinchalik o'sha 7-8 asrlardan boshlab bu yerlarga, ya'ni Eron zaminga arablarning kirib kelishi, ya'ni islomning kirib kelishi natijada bu yerda Ummaviylar, Abbosiylar davri va boshqa xalifaliklar davri boshlanadi va mana shu uzoq asrlar davom etadi. Va Eron albatta Eron islomlashadi. Lekin Eron o'zini tilini yo'qotmaydi, o'zini madaniyatini kerak bo'lsa hozirgacha saqlab keladi. Xo'sh, endi turkiylarga kelsak, qachondan boshlab turkiylar hozirgi Eron hududlarida davlatlar qurdilar va qachondan boshlab Eronni turkiylar boshqara boshladi? Bu albatta birinchi navbatda G'aznaviylar saltanati bilan bog'liq. 962-yilda Sulton Alptegin Eronni hududlarini o'zining saltanatiga qo'shadi va keyinchalik bu G'aznaviylar sulolasi to'liq mana shu Eron hududlarini, hozirgi Eron hududlarini katta qismini G'aznaviylar sulolasi boshqaradi. O'sha ularning eng qudrat cho'qqisiga chiqqani Mahmud G'aznaviy davri, poytaxti Afg'onistondagi hozirgi G'azni shahriga ko'chiriladi. Ammo biroz o'tib o'sha G'aznaviylar ta'siridan chiqib ketgan Saljuq turklari, Saljuqiylar hozirgi Eron hududlarida o'zlarining Saljuqiylar saltanatini tuzadilar va ular ham buyuk bir mamlakatni tashkil qiladilar Eronda. Ko'rdingizmi? Demak, 10-asrning 2-yarmidan boshlab Eron hududlarida turkiy saltanatlar, ya'ni turkiylar kelib chiqishi, turkiylar bo'lgan sulolalar aynan Eronni boshqarishni boshlaydilar. 10-asrda demak G'aznaviylar, undan keyin Saljuqiylar, biroz o'tib Saljuqiylarni hozirgi o'sha Turkiya hududlariga qisib chiqargan boshqa sulolalar bu yerga keladilar. Masalan, Xorazm shohlar bu joylarni egallaydilar. Bilasiz, Xorazm shohlar o'sha nihoyatda katta saltanatni tuzishga muvaffaq bo'lganlar. O'sha Sulton Tekesh, undan keyin Alauddin Muhammad va hatto Jaloliddin Manguberdini ham aytishimiz mumkin. Mana shu kishilar hozirgi Eron hududini boshqarganlar. Ayniqsa Sulton Jaloliddin bu yerda Chingiziylar bilan juda katta janglar va olishuvlar qilgan. Aynan Eron hududlarida Xorazm shohlarining bazalari aynan mana shu Eronga tayangan, Afg'onistonga, Eronga tayangan Xorazm shohlar. Lekin baribir Chingiziylar juda ham kuchlilik qildi va ular bu yerlarni, Xorazm shohlarini to'liq bu yerdan qisib chiqaradilar, Xorazm shohlarini mag'lub qiladilar va keyinchalik o'sha arab xalifaliklarini ham to'liq mag'lub qiladilar, hatto Bag'dodgacha boradilar. Chingizxon davrida o'sha qisman egallangan bo'lsa Eron, uning nabirasi Hulaguxon Eron hozirgi Eron hududlarini to'liq Chingiziylar saltanatiga qo'shib oladilar, kiritadilar. Undan keyin o'sha bilasizlar, Jaloirlar, o'sha baribir turkiylar bu yerga keladi. Endi
Chingizilarni ham hozir juda ko'p bahs munozaralar ketyapti. O'zi aslida Chingizilar qurgan saltanatlar o'zi turkiylarniki bo'lgan. Hatto Oltin O'rda ham boshqasi ham. Keyinchalik bu yerga o'zimizning bobomiz ulug' sarkarda Hazrati Amir Temur Sohibqiron Eronga kiradi va bu yerda Temuriylar saltanatini barpo, umuman Temuriylar saltanatiga hozirgi Eron hududlarini qo'shib oladi. Amir Temur hozirgi Eron hududlarini to'liq egallab, uni Temuriylar saltanatiga qo'shadi. Bu yerda Amir Temurning farzandlari Shohruh Mirzo, undan keyin Shohruh Mirzoning farzandlari keyinchalik Sulton Husayn Bayqaro va boshqalar Temuriylar to Shayboniylar va Safafiylar kelguniga qadar hozirgi Eron hududlarini katta qismini Temuriylar boshqarib turadilar. Va Eronda keyin Shayboniylar va Safafiylar o'rtasida kurash boshlanadi Eron hududlari uchun. Bu yerda albatta Eronning katta qismini baribir o'sha Ismoil birinchi, ya'ni Safafiy, Ismoil Safafiyning avlodlari, ya'ni Safafiylar Eronni egallaydilar va asrlar davomida Eronni boshqarib keladilar. Ular Shayboniylar o'rtasida ancha bir necha 10 yillar davomida kurash bo'ladi Eron hududlari uchun, lekin baribir katta qismini Safafiylar Eronni katta qismini baribir egallab, o'z saltanatlariga qo'shib oladilar. Keyinchalik Safafiylar 18-chi asrning o'rtalarigacha hukmronlik qilishadi. O'rtalarigacha emas, 1720-chi yillargacha Safafiylar hukmronlik qiladi. Ammo oxirgi davrlarda Safafiylar juda ham zaiflashib ketgan edi va natijada Safafiylarning oxirgi hukmdorlari o'sha Tasmas 2 o'ldiriladi va bu yerga Eronga afshorlar sulolasining vakili juda ham kuchli sarkarda, dunyo tarixida eng kuchli sarkardalar sifatida e'tirof etiladigan Nodir shoh afshar bu yerga hokimiyatga keladi. Afsharlar ham asli turkiylar edi. Nodir shoh ko'p davlatlarni bo'ysundiradi, Kavkazni katta qismini, hatto bizga keladi, Buxoroda Ashtarxoniylarni bo'ysundiradi, hatto Hindistonga qo'shin tortib Boburiylarni ham yengadi. Nodir shoh haqiqatan ham tan olish kerak, dunyodagi eng kuchli sarkardalardan bittasi bo'lgan. Va bu yerda afshorlar saltanati, afshorlar sulolasi hukumatga keladi va bular ham turkiylar edi. Faqatgina bir zum afshorlarni va qojarlar orasida bir zumgina zentlar deb ataluvchi kurdlar sulolasi bir oz muddat Eronda o'z hokimiyatlarini o'rnatadilar, ammo biroz o'tib kurdlar bo'lgan o'sha zentlar sulolasini qojarlar, bu ham bizni turkiylar, qojarlar bularni to'liq Erondan uloqtirib tashladilar va Eronda yana bir necha asrlik turkiylar hukmronligi o'rnatildi, ya'ni qojarlar hukmdorligi o'rnatildi. Qojarlar to'g'ri, ular juda murakkab davrda hokimiyatga keldilar, chunki Yevropa saltanatlari ancha kuchayib ketgan va Eronga har tomondan bosim o'tkazayotgan paytlar edi. Bu yerda Angliya, Fransiya va Rossiyaning siyosati to'qnashgan va bular o'rtasida juda ko'p kurashlar bo'ladi. Ammo nima bo'lganda ham qojarlar sharaf bilan mana shu katta-katta saltanatlar o'rtasida o'zining siyosatini yurita olgan va hatto o'sha Usmonlilar bilan ham kurashib, ular o'z saltanatlarini tuza olganlar va bu yerda o'z hukumatlarini yurita olganlar. Va nihoyat 1921 yilda endi turkiylar saltanati nihoyat yiqitildi va Rizo xon Pehlavi o'z hukumatini, hokimiyatini o'rnatdi va ya'ni o'zini Shohanshoh deb e'lon qildi va Rizo xon Pehlavi forslar nihoyat Eronda o'z hukumatini o'rnatdi degan siyosatni yuritdi va
bu yerda yana birinchi nima forslar birinchi raqamga chiqdilar. Endi albatta u yer o'zi forslarning Eron endi asosan forslar yashaydi ko'proq. Endi albatta bu ham bahsli, 60%dan oshig'i forslar deyiladi, lekin Eron murakkab strukturaga ega demografiyasida. Bu yerda o'nlab, balki 50-dan oshiq millat va elatlar yashaydi va ularning qaysi biri turkiy, qaysi biri forsiy juda ham murakkab aniqlash. Kurdlar, forslar, juda ko'p turkiylar bu yerda forslashib ketgan bo'lishi juda ehtimoli katta. Va nihoyat o'sha pahlaviylar hukumat tepasiga kelgan edi va 1979-yilda Eronda Islom revolyutsiyasi bo'ladi va ana shu pahlaviylar sulolasi ham taxtdan ag'darib tashlanadi va Eronda Islom respublikasi e'lon qilinadi. Va mana nihoyat o'sha kecha yana bir turkiy o'zimizning turkiylardan bo'lgan eronlik Masud Pazeshkiyon Eronga prezident bo'ldi, Eron Islom respublikasiga va albatta bu kishini biz tabriklaymiz. Birinchi navbatda o'sha o'zimizni turkiy bo'lganligi albatta quvontiradi. Rahmat.